Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ergashvoy rais kampiri bilan hajga borayotgan emish. Mahallada tarqalgan bu gapga birov ishonib, birov ishonmadi. Chunki Ergash bobo yoshi 70 dan oshsa-da namoz o'qimagan, chekish ichishni haliyam kanda qilmaydigan odam edi. Butun umri rahbarlik lavozimlarida o'tgani uchun rais so'zini ismiga qo'shib aytishlarini xush ko'rardi. Mana endi toparmon tutarmon 3 o'g'il maslahatni bir joyga qo'yib, chol kampirni muborak ziyoratga undashdi. Ammo Alloh ko'ngliga solmasa qiyin ekan. 3 o'g'li, kampiri, qarindosh urug'larini lol qoldirib, "Bormayman. Undan ko'ra birorta kurortga yo'llanma olib ber. Bir dengizga borib kelay" dedi. Avvaliga hazilmikin deb o'ylashdi. Jiddiy aytayotganini bilishgach qarindoshi Nomon buva, "Astag'firulloh. Shu yoshga kirib, hajni orzu qilmagan, Makka yo Madinaga bormayman degan odamni ko'rmagan edim", deb koyindi. Nihoyat, gap so'zlardan keyin raisni bo'ynidan sudragandek qilib hajga jo'natishdi. Birovning uyiga yoqtirmay borganda mehmonga mezbon balki sezar, balki sezmas, lekin Alloh g'ayblarni ham bilguvchi zot. Samolyot Jidda aeroportiga qo'nar-qo'nmas raisning ahvoli to'satdan og'irlashib qoldi. Bir amallab mehmonxonaga olib kelishdi. Shu yerda uning joni uzildi. Ka'bani ko'rish ham, tavof etish ham nasib qilmadi. Hakim mudono bo'lgan zot bunda ham bir, balki bir necha hikmatni yashirgandir. Buni o'qib yum-yum yig'ladim. Biz shunday joyga borib, Alloh uyiga sajda qilib tavba qilishni, o'z farzimizni ado qilishni orzu qilib yashaymiz. Eh, bir kam dunyo,